Qiziqarli savol. Qanday qilib 24 kun uxlamasdan yurish mumkin? Shohjahon, qanday qilib 24 kun uxlamasdan yurish mumkin? Qanday qilib? Ha, 24 kun uxlamasdan yurish mumkin. Qanday qilib? 24 kun. 24 kun demak, salkam bir oy. Hisoblayapman. U yo umuman boshqa narsa bo'ladi. Qanday qilib 24 kun uxlamasdan yurish mumkin? Olmaysa kerak. Qanday qilib? Olmaysa kerak. Olma yeb, olma yesa 24 kun uxlamay yuradimi? Olma kessak, har kuni bitta yesang. Nima, uyquni qochiradimi? Baribir uyqu qochirganda ham 24. Yo'q. Qanday qilib 24 kun uxlamasdan yurish mumkin? 24. Shogird, qanday qilib? Mumkin emas. Mumkin? Yurish deyapti, yurmaydi. Ha, mana. Yo, miya. Qanday qilib 24 kun uxlamasdan o'tirish mumkin? Dam bo'ladimi? Yurish bo'lmasa. Qanday qilib? Topa olamizmi, bolalar? Topolamiz. Qanday qilib 24 kun uxlamasdan yurish mumkin? Xo'p, mayli, mantiqiy bo'lsin. Qanday qilib? Javob yo'qmi? Bor.